Assalomu alaykum Sardor aka, studiyamizda ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Ana qimmatli vaqtingizni ayamasdan kelganingiz uchun rahmat. Albatta, olimpiadadan keyin ishlar ko'p. Ko'rsatuvlar ham ko'payib ketgan, lekin shunga qaramasdan keldingiz, rahmat. Muxlislaringiz bilan so'rashib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli sport ta'sis kuzatuvchilari. Sardor aka, bilamiz, biz sizni yaqindan taniymiz, lekin ayrim juda ham ko'p qamrovli muxlislaringiz sizni faqatgina murabbiy sifatida tanishadi. Ya'ni o'sha parasportchilarimiz mana shu yaxshi natijalarga erishishda asosiy odam sifatida. Lekin bugun siz o'zingizni yaqindan tanishtirib o'tsangiz, Sardor Abduxoliqov kim? Qanday natijalar? Xo'p, Sardor Abduxoliqov hamma qatori nima deydi? Bitta sohani ishtirokchisi, ya'ni sport sohasi bo'lsa, mana hozir so'nggi yillarda yurtimizda barcha sohalar qatori sportga va ayniqsa paralimpiya sportiga katta e'tiborlar qaratmoqda. Muhtaram prezidentimiz o'zlari shaxsan o'zlari nazoratlari ostida va barcha sharoitlar, e'tiborlar yaratilgan. Shu imkoniyatlardan to'g'ri va unumli foydalanayotgan bir shaxs sifatida hisoblaymiz o'zimizni va yurtimizni ravnaqiga, rivojiga ozmuncha bo'lsa ham hissamiz qo'shilayotgani xursand bir fuqaro. Sardor aka, umuman olganda mana shu para sporti murabbiy bo'lib ketishingiz qanday voqealar bilan bog'liq? O'zi qanday kirib kelgansiz? Para sport bilan men 2006-yil O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya institutiga o'qishga kirganman va 2010-yil bitirganman. Shu orada shartnoma asosida bo'lib qolgan o'qishim, kontrakt bo'lib qolgan va kontrakt pullarini to'lashim kerak bo'lgan. Shunda mana murabbiyim Sardor o'zining sportiy karyerasini yakunlaganda ishlagan o'chi, chunki kontrakt to'lashing kerak, oilangga qiyin bo'lib qolmasin deb ishga joylab qo'yganlar. O'sha jismoniy tarbiya o'qituvchi qilib oddiy maktabga, o'sha yerda keyin maktabda dars jarayonlaridan keyin yosh bolalarni yig'ib yengil atletika sport turidan to'garak ochganman. Birinchi ishim shundan boshlangan, murabbiyligim 2007-yilda. Shu orada 5 yil davomida o'sha murabbiylik qildim. Toshkent shahar terma jamoasi katta treneri bo'ldim, O'zbekiston chempionatlari va O'zbekiston terma jamoasida sportchilar, sog'lom bolalarda endi ular bilan ishtirok etib yurdik. Keyin Londonda bo'lib o'tgan 2012-yillik paralimpiya o'yinlaridan keyin 2013-yili shu boshida, ya'ni fevral oylarida O'zbekiston Milliy paralimpiya assotsiatsiyasi edi u paytda, rahbariyati tomonidan taklif tushib qolgan. Shu paytda men paralimpiyani ochiq endi P harfini ham tushunmasdim. Buni men umuman hech qanaqa tasavvurga ega emasdim. Kelganimda tushuntirishdiki, bu o'sha nogironlar, ya'ni jismoniy imkoniyati cheklangan insonlarni katta sport forumi, ya'ni olimpiada o'yinlari, mana shunga tayyorgarlik ko'riladi. Men o'shanda ham baribir o'yladimki, bu ommalashtirish va o'sha jismoniy nuqsoni bor bolalarni, insonlarni yig'ib nima deydi, vaqtini chog'itqizish uchun mashg'ulotlar qilib yuraman, bunda fitness klublarda bo'ladi, shunaqa deb o'ylagandimda tasavvur shunaqa bo'lgan. Keyin oradan ko'p o'tmasdan bir 2 oy ichida Fransiyaning Lyon shahrida jahon chempionatiga yuborishdi. Ana shu jahon chempionati meni hayotimni 180 gradusga o'zgartirib yubordi. Sababi shunda shu stadionga kirganimdan bilaman, ko'zi ojiz, qo'li yo'q, oyog'i yo'q insonlar yugurib, sakrab, og'ir-og'ir toshlarni otishyapti. Endi xuddi sog'lomlarimiz qanday ishtirok etsa shunaqa-da, men hayron qoldim shunda. Qanaqasiga bo'lib uyda o'tirsa bo'lmasmikin degan xayol bo'lganda, qarang, o'sha paytda bir nima deydi, xuddi hozir ayrim paytda xalqimiz orasida shunaqa insonlar borda, o'zi nuqsoni bor, uyda o'tirsin deguchi, mamlakat berayotgan o'sha nogironlik pensiyasini olib uyda o'tira qolsin degan nimalar borda ota-onalar yoki fikrlar bor. U kamaydi hozir, hozir keyingi aytib beraman. Keyin shu bilan o'sha jahon chempionatidan qaytgandan keyin men tushundim, akasi o'sha xuddi olimpiya sportchilari kabi bularni ham paralimpiya o'yinlari bor ekan va ularni professional darajada xalqaro musobaqalarga tayyorlashim kerak ekan degan tushuncha bo'ldi va rahbariyat o'shandan keyin aniq tiniq vazifa qo'ydi. Ya'ni para yengil atletikani O'zbekistonning geografiyasini kengaytirish, barcha viloyatlar, chekka-chekka qishloqlardan shunaqa bo'y baslari baland, yashashga ishtiyoqi bor, hattoki yashashga ishtiyoqi yo'q, tarki dunyo qovorgan bo'lsa ham, ruhiy tushkun kayfiyatda bo'lsa ham, lekin uni antropometrik danniylar, ya'ni shu bilasiz, sportda qo'l oyoqlar uzunligi juda ham muhim, yarim g'alaba shunaqalarni topib kelish vazifasini berishdi. Ketdim shu bilan 3 oy, 4 oylab viloyatlarda yurardim bir chiqib ketganda. Borib o'sha chekka-chekka qishloqlarda, hatto asosan seleksiya ishlarini qish faslida qilardik-da.
qishda bilasiz, qor, yomg'ir, qishloqlarda hamma joyda ham asfalt yo'q, baxilik kiyolardim oyog'iga, чтобы etikdan suv o'tmasligi uchun uyma yurilardi. Nima uchun qish faslida, masalan yoz oylarida borsangiz viloyatlarda nuqsoni bo'lsa ham oilasida otasiga, onasiga va aka ukalari kabi uyni ro'zg'origa qarashib olish uchun qo'li yo'q bo'lsa oyog'i bilan, oyog'i yo'q bo'lsa qo'li bilan tirikchilik qilayotgan bolalar, odamlarimiz bor-da hozir ham. Ya'ni ularni ana o'shalardan aslida yaxshi sportchi chiqadi, chunki ular ba'zilari yo'q bo'ldi, mani kim menga hamma должен, ya'ni nima deydi должен-ni? Majbur. Menga majbur, davlat, mamlakat majbur yoki boqishga ota-onam majbur deb bo'ldi, bersang yeyman, bo'lmasam o'laman deb o'tiradiganlar bo'lardi-da. Keyin qishda borishimi sababi, yozda o'sha borsangiz yuring bir sport zaliga yoki stadionga chiqib ozgina sizdan maxsus testlarni sinab ko'ring, yaxshi bo'lsa sportga olaman desangiz, yoki uzr, men vaqtim yo'q, men pul topishim kerak, tirikchilik qilishim kerak, kimdir masalan telefon tuzatadi oyog'i nogiron odam, tushunyapsizda, har xil ustachilik qilayotganlari bor, vulkanizatsiyada ishlayotganlari, dalada o'tirib ishlayotganlari, ish qilib ko'p edi. Shuning uchun yozda bu narsa ham natija bermagandan keyin kuzda va qishda boriladigan bo'ldi, chunki baribir yozicha yig'ib terib qishda yeb ichib yotadi, bekorchi vaqt ko'p. Aksincha siz borishingizdan ketdik, zerikyapman o'zi deb chiqadi, o'zi nima qilib, keyin shu bilan yig'ib kelinardi, ro'yxat qilib, keyin Toshkentga kelgandan keyin yaxshi o'sha aynan sportga olsa bo'ladigan yoshlari ham to'g'rilarini keyin chaqirardik. Shunaqa qilib sekin parasportga kirib kelganimizda boshlaganmiz va ilk katta musobaqam shu murabbiylik sifatida murabbiy bo'lib 2014 yil Koreyaning Incheon shahrida bo'lib o'tgan Paraosiyo o'yinlari, xuddi o'tgan yili Hamjoda bo'ldi-yu, shuni qatnashganmiz va 8 ta oltinni qo'lga kiritganmiz. Bir yil ichida 13 yil kirgan bo'lsam sohaga, 14 yilda 8 ta oltin bo'lgan. Shundan keyin ancha para yengil atletikani, paralimpiya harakatini nimasi nufusi oshdi va sekin sekin rivojlana boshladi. Lekin baribir hozir o'sha paytlari ikki seleksiya ishlarini 2017 yillargacha viloyatda yurdim. Lekin hozirgi kunga kelib mana 17 bo'lsa, hozir 7 yildan beri xudoga shukur umuman Toshkentdan chiqmasdan, sababi boya aytganimdek paralimpiya harakati, unga bo'layotgan e'tiborni xalq, ota-onalar hamma his qildi va o'zlari murojaat qilishni boshladi va blagodariya nima edi, siz mana ommaviy axborot vositalari nimasi nima deydi, ommaviy axborot vositalarining yordami bilan, ha, ommaviy axborot vositalarini, mana ijtimoiy tarmoqlar, televideniya, shu umuman sizlarda, mana jurnalistlarga rahmat, shunchalik orqali ularga yoritiladi-yu har bir harakat, musobaqalar, yaratilayotgan sharoitlar, davlat tarafidan ularni qo'llab quvvatlanishi, g'olib bo'lib keladigan bo'lsa ularga o'sha ajratiladigan sovg'alar, unvonlar, o'qishga kiramasa o'qish, umuman hammasi yetib borishi boshlandi. Ya'ni ommaviy axborot vositalari aktiv bo'ldi. Ilgari o'zimiz borib tushuncha berardik, ey palon, ismadon, ket, undoq, mundoq. Hozirgi kunda xudoga shukur ishimiz rosa ham yengillashgan. Mana shu sohaga kirib kelganingizdan keyin o'zingizga olgan eng katta darsingiz nima bo'ldi? Xo'p, boshida baribir o'zimiz ham yosh edik, o'sha ishni boshlagan paytimizda hali o'zimizga tarbiya kerak edi. Man har doim shu qo'llarimda mani hali o'zimga tarbiya kerak, bu bolalarni qanday tarbiyalayman? Chunki tarbiya deganda jismoniy tarbiya emasda, uni tanasidan ko'ra birinchi navbatda mana keyinchalik yillar davomida o'zim xulosam shunday iboratki, balki hozirgi kunlardagi tajribamiz ham yillar davomida shundan to'plandiki, ularni jism tanasini emas, ongini birinchi navbatda dunyoqarashini o'zgartirsangiz, ularni samatsinkasini, ya'ni o'sha o'ziga bo'lgan ishonchini oshira olsangiz, jamiyatda o'zini, ularni ham o'rni borligini, ya'ni jamiyat kim bu? Siz bilan biz sog'lom insonlar. Ana shu jamiyatda ular ham teng, to'laqonli, hamma narsadan bemalol teng foydalana olishiga yurtboshini o'zi har qanday sharoitni yaratib qo'yganligini ularga yetkazishda vazifamiz birinchi navbatda. Ana undan keyin siz ularni bemalol tanasi bilan shug'ullansangiz bo'ladi, lekin boshlang'ich davrda albatta ularni dunyoqarashini o'zgartirishingiz kerak. Hayotga bo'lgan qiziqishi, o'sha ruhiy tushkun kayfiyatda olib chiqib keta olsangizgina keyin natija qila olasiz. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, savolingizga sal uzoqroqdan keldim. Boshida, boshlang'ich davrda ularga o'zimiz o'rgatamiz qanday yashash, yurish, turish, kattaga hurmat, kichikka izzat, hech kim hech kimga do'zim emasligini, majbur emasligini,
hamma narsa o'rgatgandan keyin keyinchalik o'zingiz ulardan o'rnak oladigan bo'lib qolar ekansiz. Qat'iyatlilik, sila volya, ya'ni o'sha nima edi, iroda, iroda, jasorat, hammasini keyin boshida siz o'rgatasiz, qanday yashash, hatto shaxsiy gigiyenadan tortibda hammasini, ipidan ignasigacha keyinchalik ulardan o'zimiz ham o'rnak olaylik. Qayerda deb bir nolib qo'yamiz, sog'lom odamlar ham charchadim, balki yetar, tugatarman, balki bu men uchun emasdir bu soha. Umuman bo'ladiku hammada ham, sizda ham menda ham bo'ladi. Ana shu joyda ularda u narsa yo'q, chunki aynan o'sha nuqsoni bo'lsa ham ko'rib turibdida, sal harakat qilsa, ozgina chidasa, sabr qilsa, hamma narsa yetarliku. O'shandan foydalanib, ya'ni o'sha lokomotivdan tushib qolishdan qo'rqadi. Ba'zida sog'lom odamlar bu narsani o'ylamaydi. Tushib qolsam keyingi imkoniyat beriladi yoki boshqa joydan nonimni topib ketaman, yo'q. Chunki mana kecha Parijdan qaytganimizda ham prezidentimizdan qabullarida juda bir yaxshi gaplarni aytdilarda. Marrani baland olinglar bolalarim, ortingizda men turibman dedilar. Bilasizmi, bu qanaqa anaqada qattiq ichingizdan ruhlantirib oladi. O'sha zalni o'zidan turib chiqib turib hozir ishlagingiz kelib ketadida. O'shani u bolalar his qildi уже. Hamma o'sha insonlar ham his qilib qattiq harakat qilishni boshladi. Mana misol uchun ruhiyat ularda baribir sog'lom insonnikiga nisbatan pastroq bo'ladi-ku, to siz uni ko'tarib yo'lga qo'yib olguningizgacha. Lekin musobaqalarda, katta-katta xalqaro turnirlarda g'oliblarning kayfiyati boshqacharoq, mag'lub bo'lganlarniki baribir boshqacharoq bo'ladi. Shu jarayonda siz murabbiy sifatida nima qilasiz? Endi birinchi o'rinda tahlil. Siz bu jarayonga oldindan tayyor, agar ishingiz ustasi bo'lsangiz, oldindan tayyor bo'lishingiz kerak. Chunki prognoz degan narsa bor katta sportda. Siz bilasiz, avvalambor Xudo, to'g'ri, biz nima deydi, oldinni ko'ra bilmaymiz, lekin tajribadan kelib chiqib bosib o'tilgan yo'l, o'sha har bitta sikl, o'sha davrlardagi mashg'ulotlardan kelib chiqib qaysi bolangiz qanaqa tayyorligini bilasiz-ku. Mabodo misol uchun yutqizib qo'yishi yoki o'sha ko'zlangan niyat qiladida hamma ham, o'zi chala yarim tayyor bo'lsa ham baribir yaxshi niyatda borasiz olimpiadaga, o'xshamay qolsa o'sha yerda siz bolaga aytadigan gapingiz oldindan tayyor bo'lishi kerak. Я думаю, потому что vaziyatdan kelib chiqib ana qilish to'g'ri, bir ba'zida bo'ladi force majorlar, tayyor bo'lingizdan yutqizib qo'yishi mumkin. Ana o'sha yerda уже sportchini ayblamaysiz. Bu yerda o'tiriladi, shuni bugun oxirgi kun emas. Sen yana shu musobaqalarda qatnashishing mumkinligi va uni o'sha yo'lga qo'yilgan o'sha musobaqada nima xalaqit berdi? Ortiqcha hissiyot yoki emotsiya, masalan, aslida mana shu texnik turlarda keragidan ortiqcha emotsiya qattiq zararda, yaxshi pomoshnik emas, buni sport olimlari tasdiqlagan. Ya'ni keragidan ortiqcha emotsiyaga berilish, xohish, g'alabaga bo'lgan xohish, u biladi tayyorligini va u o'sha ijroni qilmaydi, ya'ni texnikani. Masalan, har bitta sportning o'zining texnikasi bor. Tana harakati yoki o'sha siltash, qo'yib yuborish, hammasini ijro qilmaydi. U hissiyotga berilib, tezroq u kuchi bilan texnikani buzib harakat qilishni boshlaydi. Ana shu narsalarni aytib o'tasiz, lekin boyagi oldindan baribir yutolmasligi mumkin degan bolalarga siraz aytiladi. Men rejam bo'yicha sen bilan ishlay olmadim. Qayerdadir sog'liging xalaqit berdi, qayerdadir oilaviy qayerdadir oilaviy masalalar. Chunki bo'ladi-da, misol uchun har xil holatlar yuzasidan mashg'ulotlarda qo'yib yuborishga to'g'ri keladi. Sog'ligi yoki bo'lmasam oilaviy muammolar yoki qanaqadir, ana shu paytda eslatiladida. Chunki sportchi sizga bo'lgan ixlosi so'nmaslik kerak. Balki ko'rib, bu efirga chiqqandan keyin ochilmagan kartalarda bitta, masalan, sportchilarimga har doim bu narsani aytavermayman, lekin harakat qilaman uni xafa qilmaslikka. Har doim uni aybdor emasda, chunki g'alaba bo'lmasa faqat bu yerda ikkita odam aybdor, yo murabbiy yo sportchi. Chunki davlat, mamlakat, rahbariyat hamma narsani qilib qo'ygan. Siz bahona qila olmaysiz. Men ishlash jarayonida mana bu narsalar bo'lganda qilardim desangiz, nega aytmagansiz shuni og'ayni deydi. Biz aytganmiz, xudoga shukur, mana shu 3 yillik siklda ham Tokiodan keyin bekami ko'zda, даже mana iqtisodiy rivojlangan katta-katta mamlakatlar yoki paralimpiya harakati bizdan 20-30 yil oldin rivojlanishdi. Bizdan oldin boshlashgan mamlakatlarda ham bizga qilib berilayotgan
sharoitlar yo'q, chunki haqiqatan bilamiz buni. Ko'p-ku trenmanga o'xshagan trenerlar, gaplashamiz musobaqalardan keyin hamkasblar bilan. Hatto YouTube musobaqani qaytgandan keyin bitta gul bilan ham kutolmaydigan mamlakatlar bor-da, hatto ular rivojlangan, hamma narsasi yetarli davlatlar. Bizda ko'rdingiz-ku kecha mana qanaqa kutib olindi, u qanaqa yoqimli, qanday yana ishlagin kelmaydi bunaqa paytda. Ya'ni o'sha sal uzoqroq ketib qoldim. G'alaba bo'lmay qolsa, nimadir bo'lsa, albatta srazi aynan hani voy bolam undoq undoq emas, konkretni, chunki o'sha jarayon esida qoladi, keyingi siklda u ishlaydi. Siz eslatasiz, soriyonavani desingdan yutqizib qo'ygan paytda qanaqa ko'zing chiqqa to'la yosh bilan qaragan edi, masalan aytgan gaplarim, esla. Agar o'sha holat qaytarilishini xohlamasang, mana bu detallarda o'sha qo'yib yuborilgan narsalarni qilishimiz kerak deb tushuntiriladi. Ko'nglingni ham ko'tarasiz. Endi balki bilasizmi, mushsizlar, sizlar yoki ko'rayotgan odamlar o'ylashi mumkin, nogiron odam baribir ular nogiron emas. Masalan, menda bitta termin bor, siz sportga keldingizmi, bo'ldi, siz soldatsiz. U nuqson ozgi tanadagi nuqson, nagruzkani shunga qarab beryapmiz. Masalan, mumkin emas narsani ham beravermaysiz yuklamalarni. Ular aslida haqiqiy askar. Rostdan Crofis Nostrinov qiladi. Siz mashg'ulotlar jarayonini ko'rsangiz, men o'zim ularga ko'rsataman, lekin o'zim ularchalik mashg'ulot qila olmasligim mumkin. Ko'p mana ba'zida Angrenda baza bor, o'sha yerga Paralimpiya qo'mitasi rahbariyati tomonidan o'sha yerga o'quv yig'ilish mashg'ulotlari tashkillashtirib beriladi. Sog'lom sportchilar bilan, olimpiya sportchilar bilan birgada endi o'tga sog'lomlar ham keladi. Murabbiylari qardan keladi, qo'li bilan shogirdlariga o'tkazib qo'yadi, deb ko'rsatadi. Qaraman ularni ishlashini, sen shunaqa mashq qilmayapsan, o'shaning uchun yuribsanlar Osiyo darajasida yoki boshqa degan ham misol qilib ko'rsatadi. Mana bu ham bir bitta bu insonlar qilayotgan ishi sog'lom odamlar uchun o'rnakda. Albatta. Mana shu para sportchilarga murabbiysiz. Eng qiyinchilik jihati nima? Hozir yo'q qiyinchilik. Bo'ladi, bas yangi kelgan bo'ladi. Masalan, boshqa murabbiyni qo'lidan o'tib keladigan sportchilar ham bordi. Ya'ni bir metodni ishlagan sportchini ikki o'zingni usulingga moslashtirish ozgina qiyin bo'ladi, chunki bitta texnikasini o'zgartirishing kerak. Terminologiya, gaplashish ohangini, har bitta mashqni hamma murabbiylar o'zicha nomlaydi. Qanaqadir mashqlarni yoki bo'lmasam sizning xarakteringiz. Siz uni xarakteriga moslashishingiz kerak emas. U sizning xarakteringizga moslashishi kerak. Agar siz uni xarakteriga moslashsangiz, mingta sportchi bo'lsa, mingtasi bilan keyin odam ajratgandek yo'qoladi, neutralnessini yo'qotib qo'yasiz. Murabbiy. Endi bosh murabbiy bo'lgandan keyin tim bo'ladi. Masalan, har bitta viloyatdan sportchilar keladi. Hamma viloyatda o'ziga yarasha mentaliteti bor. Yoki bo'lsam kelgan bolalar ikki xil usulda katta bo'lgan. Kimdir mana qilib ota-onasi tomonidan yaqinlik ko'ngliga qarab nuqsoni bor, kimdir aksincha yaqinlari tomonidan ham necha pulning suvi keraksiz odamdek qilib katta. Ana shularni siz o'rtaga keltirishingiz kerak. Boyaga sal o'ziga bino qo'yganini tushirasiz pastga, buni ko'tarasiz va o'sha hamma bilan siz neutral, ya'ni kunga boqardik hammaga bir xil bo'lmasangiz, sizni unda uchinchi joyda bo'shatib qo'ygan ma'qulda. Ano faqat bor bo'ladi shunaqa, masalan boshqa sportlarda ham ishlamiz, hatto biz haqimizda ham shunaqa gaplar yurgan. Faqat o'zini yaqinlari yoki bo'lmasam unga yaxshi gapirgan yoki tushunyapsiz, lyubimchik deb qo'ydi, yo unaqa narsa yo'q bitta, chunki nogiron odamni taqdiri turibdi. Siz bilan men zo'r do'st trener bo'lsam, sizni bolangizni tortmayman. Agar bola yaxshi bo'lmasa, bugun kim yaxshi, kim kuchli, natijasi xalqaro darajada, ertaga yorug' yuz bilan mamlakat qilib berayotgan sharoitga javoban biz natija qilib keladigan darajada bo'lsa, o'sha ketadi. U dunyo qarashi, hayotda qanaqa inson bo'lishidan qat'iy nazar bo'ladiki, har xil neblagodarniy odamlar yoki sen bilan munosabati yaxshimi, seni yomon ko'ra, farqi yo'q. Bitta sportchini va nogiron odamni taqdiri turibdi. U joyda qanday, u katta gunohku, tarozidan urib qolgan qanaqa og'ir gunoh, xuddi shunaqa narsada uni siz haqqini boshqasini. Buni Xudoga shukr, meni bilgan yaqin insonlar, mendan uzoq insonlar ham hammasi Xudoga shukr oxirgi paytlarda bilib eshitib bunga amin bo'lishyapti. Allohga shukr, yuzimiz yorug'. Olimpiadadan qanday taassurotlar oldingiz? Hissiyotlar qanaqa bo'ldi olimpiadada? Olimpiadadan bu meni shu faoliyatimdagi 3-chi olimpiada, 2016-yil Rio Paralimpiya o'yinlari, Tokio 2020 bu. Har doim Xudoga shukr, olimpiadadan olimpiada natijalarimiz o'sib boryapti. Mana bu safar ham 8 ta oltin qo'lga kiritildi, 4 ta kumush, 4 ta bronza.
to'rtta Paralimpiya o'yinlari va bitta jahon rekordi o'rnatildi. Bu yerda taassurotlar endi nima deydi? Boshida birinchi, ikkinchi olimpiadalar juda taassurotlar bo'lib, ta'sirlanib, boshqa bir kayfiyatda keldim. Hozir bizga odatiy hol bo'lib qolgan. Olimpiada, Osiyo o'yinlari, jahon chempionatlari juda ham odatiy holda. Endi birinchi marta borayotgan odam uchun da bu olam taassurot. Lekin hozir bu olimpiadalardan biz qattiq yana ham mukammal bo'lib qaytamiz. Har doim Xudoga shukr, chunki o'zingga yarasha xulosa, mana odamda samotchot bo'lish kerak, samokritika, to'g'rimi? Bu aslida juda yaxshida. Mana shu narsani ishga solib, qayerda yana xatolarga yo'l qo'yyapmiz, qayerda yana qiladigan, ustimizda ishlashimiz kerak bo'lgan narsalar bor. Hamma jihatlariga e'tibor berib qaytamiz va erishilgan natijadan ham ko'ra o'sha o'zingni xulosalaring, bu zapas zaxirangizda keyingi siklda mana shuni ishlataman, bundan ham zo'r bo'ladi degan narsa bilan qaytamizda. Xudoga shukur, shunday shu xursand erishilgan natija ham zo'r, to'g'ri, yuzing yorug' bo'ldi, hammasi yaxshi. Nu lekin siz yana bilim olib keldingizda, o'zingizga yarasha xulosalaringiz bilan. Qo'l ostingizda mashg'ulot qilayotgan va Olimpiadada ishtirok etgan sportchilarni qaysi biridan haqiqatda yaxshi natija kutgansiz? Lekin ayrim sportchidan siz kutmagansiz-u, lekin u uddaladi. Ana shunday sportchilar bo'ldimi? Bo'ldi bo'ldi. Misol Olimpiada o'zini takroran anaqa shunaqa bitta termin bor, nepredskazuemiyda. Juda ham, chunki raqiblar o'sha yillar davomida jahon chempionatlari har doim raqib bir osmondan yoki boshqa planetadan yangi sportchi paydo bo'lib qolmaydi kutilmagan. Ayniqsa paralimpiya sporti, chunki klassifikatsiya degan narsa bor. Klassifikatsiya yangi kelgan odam o'tib o'zini vaqtlari bordi. Lekin kutilmagan voqealar ko'p bo'ladi. Ya'ni kim? Siz aytganingizdek, kutmagan sportchilaringiz zo'r uloqtirib yoki sakrab qo'yadi yoki kutganingiz yutqizib qo'yadi. Shunaqa jarayon har doimgidek bo'ldi bu Olimpiadada ham. Bular Elbek Sultonov va Yorqinbek Odilovlar juda ham bizni kutilmagan, to'g'ri, prognozda bor edi medal, bolalarga medal yozilgan yo kumush yo bronza, lekin ular oltin bo'ldida. Qattiq biz xursand bo'ldik, negaki u Zapatishnikovagidagi medal deb qo'yiladida, shunaqa endi termin bor. Shunga yarasha ikkita baranka nima deydi, shunga yarasha ikkita kutgan sportchimizda medal kumush bo'lib qoldi. Ana shular o'rni yopib ketdida, tushunasizmi? Prognoz o'zim 8ta 9ta edi rahbariyat bilan o'tirganimizda, ya'ni maxsus yo'l xaritasi tuzilgan, shunga qarab qaysi bazalarda o'quv yig'i mashg'ulotlari olib boramiz, qaysi yili qayerda ushlaymiz bolalarni, farmakologiyasi, xalqaro musobaqalar, ularni tajribasini orttirib toblab borish uchun, apkatka qilish uchun qo'mita rahbariyati, Xudoga shukur, bu siklda umuman Tokiogacha bo'lgan tayyorgarlikda ham qattiq bizga nima deydi ishonib, hamma nima deyilsa, nima kerak bo'lsa hammasini muhayyo qilib berdida. И ular ham o'sha jarayonda stadionda biz bilan yonma yon turib ishtirokda bo'lgani ham yoqimli bo'ldi. Sababi jarayonni ko'rishdi, oddiy emas. Kecha mana qaysidir televideniye borganimizda Mirza Hakim To'xtamirzayev juda yaxshi narsani aytdilar-da. O'ylaydi, nogironlar o'rtasida musobaqaga boradi, shu og'ir og'ir nogironlar orasida olib keladi deb o'ylashadi. Yo'q, o'tdi rostdan ham. Dinora sog'lom olimpiadachilardan ham ko'ra kuchliroq o'tdi raqobat, o'ta kuchli. Mana oddiy misol, olimpiya sportchilarimiz 13ta medal bilan 8ta oltin bilan 13-chi o'rinni olgan bo'lsa, paralimpiyachilar 26ta medal, 13ta 26ta medal, 8ta oltin bilan 13 bo'ldi. Tasavvur qiling, medallar soni ko'p. 10ta, uzr, adashdim, 10ta oltin va 26ta medal bilan biz ham 13 oldik. Tushunyapsizmi? Mana solishtirsak, Olimpiadada o'sha O'zbekiston delegatsiyasi 8ta oltin va 13ta medal bilan 13-chi o'rinni olgan bo'lsa, paralimpiyachilar esa 26ta medal, 10ta oltin bilan ham 13. Raqobatni ko'ryapsizmi, qanaqa kuchli. Shuning uchun vaholanki, agar ularga solishtirsak, biz 10talikda yoki 5talikda bo'lishimiz kerak bunaqa natijami. Lekin hech qaysi davlat hozir uxlamayapti, ishlayapti ustida, kuchli. Hattoki natijalarni agar metr sekundlar hisoblasak ham olimpiya sportchilarining natijasiga yaqinlashib qolgan. Misol uchun, uzunlik sakrash 800 metr 63 santimetr sakraydi. Tushunyapsizmi? 1500 metr masofaga yugurishda 3 minut 50 sekund natija bilan yutgan bo'lsa, paralimpiyachilar 3:46 bilan yutyapti. Tushunyapsizmi? Ulardan o'zib ketgan o'sha rezultatlar. Qattiq yadro uloqtirish deysizmi, nayza uloqtirishda deysizmi, 76 metrga otadi
sog'lomlar ham xuddi shunaqa deyarli olimpiada o'yinlari. Shuning uchun nima deyapti o'zi? Ha, kutilmagan natija. Kutilmagan. Ha. Shu Yorqinbek Odilov va Elbek Sultonovlar kutilmagan oltin medalni bizga hadya qildi-da. Yaxshi natija bo'ldi. Endi kutgan bolalarimiz bular edi, Kubora Hakimova. Bu men koyishcha aytmayman. O'zi ham u bilan ham xulosalarimiz qildik. Oltin medalga qattiq da'vogar edi, chunki 6 karra paralimpiya o'yinlari chempioni, jahon rekordchisi tunislik sportchi, undan 12 yoshga kattada Kubaradan, Kubora Halanchiva. O'sha sportchini yutish rejamizda edi, chunki u ayolni oxirgi so'nggi 2 yilda qilayotgan natijalarini Kubora mashg'ulotlarda bemalol tashlayotgandi. Anaqa natijasini urib turgandi. Masalan, u sportchi 10 metr, 10 metr, 10 santimetr otsa, Kubora bemalol 10 metr 30, 10 metr 40 tashlab turgan. Endi musobaqada baribir olimpiada bosim, u yerdagi his hayajon, u yerda atmosfera boshqa. Ana shu yerda ozgina nima deydi? 4 santimetrga yutqizib qo'ydik. Kumush bo'lib qoldi. Los Angelesda albatta oltin qiladigandi, chunki uning yoshdagi nima farqi. Yigitali va Shahina qizimiz ham 15 yoshli sportchimiz. Nayza uloqtirishda oltin medalga da'vogar natijasi bor edi, kumush bo'lib qoldi. Endi olimpiadada shunaqada, shuncha har doim zapas siz bilan yurishingiz kerak, zaxirada aytilmagan, prognozlarda ko'rsatilmagan sportchilar bilan yursangiz, o'rnini to'ldirib ketadi. Asiladan kutilgan natija. Asiladan kutilgan, chunki Asila so'nggi yillarda oqladi, ha, rekord bilan oqladi. Bundan ham yaxshi natijaga tayyor edi, lekin baribir o'sha yerda yetarli bo'ldi, chunki raqiblar umuman raqobat ke yaqinlasha olmagandan keyin oltin medalga o'sha 5 metr 24 santimetr 28 yillik rekord paralimpiya o'yinlari. Asila o'sha paytda tug'ilmagan ekan hali. Asila tug'ilishidan 3 yil oldin o'rnatilgan ekan bu rekord. 28 hozir Asila 25 yosh bo'lsa, u 28 yil oldin o'rnatilgan rekordni yangiladi. Kecha siz bilan shu telefonda gaplashganimizda aytdingiz, Asilani ko'zini operatsiya qilish uchun jarayon ketyapti hozir. Shu sababli o'zini uyida dedingiz. Demak, endi u operatsiya bo'ladimi uni ko'zi? Ha, ozgina o'sha baribir bolalarni sog'ligiga ham qarash kerak. Mana unvonlarimiz bizga berilgan unvonlarni shunaqa ligotalari bor ekanki, o'sha sportchilarni endi har 6 oyda bir o'sha O'zbekiston Respublikasi prezidenti administratsiyasi huzuridagi provinsiyaviy bolnitsalarda har 6 oyda o'sha sog'ligini tiklash, reabilitatsiya, vitamin, har xil o'sha fizioterapiyalar, massajlar, aynan sportchiga kerakli tiklanuvchi protseduralar olishga imkon bor ekan. Hozir ko'pchilik sportchilarimizni shunga yotqizganmiz. Keyingi siklda yaxshi baquvvat yanada anaqa bo'lib chiqishlari uchun hozir tiklanish, davolanish jarayonida. Sardor aka, mana siz ko'p zborlarda bo'lasiz, ko'p vaqtingizni baribir sportchilar bilan o'tkazasiz, lekin nima deb o'ylaysiz, qanchalik oilangizga e'tibor qarata olyapsiz? Endi mayli, savolga javob bo'limdan keyin boshqa murabbiylar yoki boshlay endi faoliyatni boshlayotgan murabbiylar bu yo'lda yurmasin. Bu bizga to'g'ri keldi, tushdi, oilam tushundi va sohada yaxshi natijalarga erisha oldik, lekin hammada ham bu narsa tushunmasligi mumkinda. Misol uchun men oilada juda kam bo'laman. Mana shu 11 yildan beri shu sohada bo'lsam, bolalarni qanaqa katta bo'layotganini ko'rmadik. Eng shirin paytlari bo'ladi. Bu minnat emas sohaga nisbatan. Men o'zim shuni xohladim-ku. Chunki shu shunaqa murabbiy bo'lib yetish uchun mamlakat menga imkoniyat berdi, o'qitdi, ta'limni, bilimni shu yerda oldim. Demak, buni men ishlatishim kerak. I o'zim qiziqqan soha mana kasallik deydi-ku. Bu gamimiz uchun oila ikkinchi darajada bo'lib qoldi ochig'i. Endi so'nggi yillarda mana bolalar sal katta bo'lib, bemalol sizni yuziga gapiradigan bo'lib qolar ekanda, endi nagli anaqa emas. Uyga kelasizmi yoki bir kun kelib qolsangiz, bir 3-4 oyda bir yoki bir oyda bir kelsangiz, bugun qolasizmi yoki yana bir kun qolasizmi, parkka boraylik, boshqa. Endi o'sha paytda o'ylab qolar ekansan, kichkina paytda bilinmas ekan, baribir o'sha kichkina paytdagi eng shirin paytlarini ko'rmasdan o'tkazib yuborar ekansan. Endi nimadirga erishish uchun nimadirdan voz kechish kerak deydi, biz voz kechmadik. Ну ozgina asosiy ko'proq e'tibor sohaga bo'ldida. Shuning uchun man nolimayman, lekin xudoga shukur bekami ko'zimiz, bir narsaga zoriqmaymiz. Shu harakatlarimizga yarasha
bizga nima deydi, hech kimdan kam bo'lmayapmiz, sharoitimiz yaxshi. Если честно, uyim bo'lmas edi, mana ilgari kvartirada turardik. Shu sohada mana ishlab, o'zingizni ko'rsangiz, не только man, hamma ham tinmasdan, qo'rqmasdan bir ishni boshlasa, harakatdan to'xtamasa, yurtimizda yaxshi nima deydi, sharoitlar bor-da, faqat ishonch bilan, ixlos bilan harakat qilish kerak. Sardor aka, mana shu yoshgacha baribir boshqa insonlarga nisbatan qiyin sohani tanlagansiz-da. Va qanday dars oldingiz hayotingizda? Sohangizdan kelib chiqib, oilangizdan, uzoqligingizdan kelib chiqib, nima deya olasiz? Qanday dars oldingiz mana shu hozirgi kungacha hayotingizda? Endi xalqimiz bitta yaxshi unaqa bor sitata, birni ko'rib shukur qil, mingni ko'rib fikr qil deydi. Biz hammasini o'sha ko'rib fikr qilib, agar balkim jamiyatda sog'lom odamlar ichida yurganimda balkim boshqacharoq bo'lardi. Lekin aynan shu qatlamni ham ko'rib, ya'ni u yerda ham jismoniy nuqsoni bor, ham ota-onasidan yiroqda yoki internatlarda katta bo'lgan bolalarni ham ko'rdik. O'shalarni ko'rib, birinchi xulosangiz shukronalik. Sog' salomatligi yengi emas, masalan, nimaga unaqa desam noto'g'ri bo'ladi. Ular ham soppa sog'lom. Eng asosiysi ichki a'zolari yoki aqliy anaqa emas-ku. Nuqson bor, to'g'ri. Siz bilan mendan sal kamroq harakatlanadi yoki chegaralangan, mana zinadan tushib ketishim kerak bo'lsa, ozgina qiynaladi yoki aylanib yoki pandus kutadi, shunaqa narsa. Ya'ni birinchi navbatda o'sha shukronalik. Baribir insonmiz, xatolarimiz bo'ladi-da, hayotda ko'p xatolar qildik biz ham, o'zimizga yarasha. Lekin vaqtida xulosa chiqarib, o'sha xatolarni boshqa takrorlamaslikka harakat qilishni o'rganar ekansiz-da. Agar u davom etaverar degan bo'lsa, siz hayotda o'zingizni, o'rningizni, hurmatingizni yo'qotib qo'yishingizni tushunib yetasiz. Va albatta kerakli insonligimizni his qildik. Nafaqat oilaga, yaqinlarga, bilasizmi, endi bu sira emas, ko'p takliflar bo'ladi-da chet mamlakatlardan. So'nggi yillarda yana ham ko'payib ketdi. Ana shu paytda misol uchun qancha anaqa qilasan, bir oyda topasan deydi, masalan mamlakatda ishlab anaqa qilsang, keyin az uchit qilasiz baribir o'sha narsani, o'sha yerda u ko'proq taklif qiladi baribir. Yana oilangiz uchun maktab, bog'cha, tegingan mashina, kvartira, oylik hammasini nima deydi, dunyolarni berganda ham baribir o'zingni yurtingda ishlashga yetmaydi. Chunki o'zingni yurtingda Allohga shukur mana so'nggi yillarda normalni qadrlayapmizda. Ishonasizlar, qadringizga yetilgandan keyin yani inson qadri birinchi o'ringa qo'yilganda yurtda o'zingni vataningda faoliyat yuritgani yaxshi. Kamroq topsang ham zato bu yerda seni qadrlashadi, qadringa yetadi hamma. Tushunyapsizmi? Lekin kamroq topyapmiz ham deyolmaymiz. Masalan, Xudoga shukur, ancha muncha biznesmenlardan o'shalar bilan teng topayotgandirmizki, kammasmiz Xudoga shukur. Aytyapmanki, boshida uyim ham bo'lmas edi. Oddiy Matizda yoki masalan Jigulida yurishga havas qilardim. Allohga shukur, haydamagan mashinamiz qolmadi. Maqtanishga kirib qolmasin, man balki shuni yani boshingdan o'tganlarni aytib bermasam, masalan kimgadir bu ta'sir qilib, ishonch bilan ish Albatta. boshlar demoqchiman. Xullas, maqtanishda emas, Albatta. xudoligi. Yana noto'g'ri tushunmanglar, bu maqtanish Yo'q, emas, boshqa bu emas. siz bilan o'zi intervyu qilishimizni ham maqsad bilasizmi nima? Asosiy ko'zlangan maqsad imkoniyati bor bo'lib turib, o'sha imkoniyatdan foydalanmay deganlar. Sizni ko'rib ta'sirlanib, hech yo'q harakat qilar. 125 dollarni oydan oyga to'plashga zo'r g'alaba qiladi desa, bolamiz bor edi, qizimizga kashaga pul topolmay qolardik. O paytda parada ishlamasdim, sekin sekin para. Lekin u o'sha 2013-chi, 14-chi, 15-chi yillardagi bo'layotgan voqealarda endi sohaga boshlagandim. Endi mana Xudoga shukur hammasi yaxshi. Ustozlarimiz bor, bu sohani o'rgatgan insonlar bor. Ana shu nima deydi, paralimpiya harakatiga taklif qilingan paytimizda bizga yo'l-yo'riq ko'rsatgan insonlar bor. Ulardan men juda ham qattiq minnatdorman. Menga shu sohani ishonib topshirishganiga. Chunki aytdim-ku, men o'sha paytda bilishardi ular ham, men ham ularga aytardim, aytganman, paralimpiyada haqida umuman ma'lumotga ega emasman. Uyaltirib qo'yishim mumkin deganimda, yo'q, anaqa qilsang bo'ladi, sanmi
balki sezishgandirda o'sha sohani, kasbini birinchi o'ringa qo'yadi, yaqinlaridan ham, oila a'zolaridan ham ko'radigan nimadir sez bo'ladi. Endi nima oltinchi chustva deydimi, shunaqasi bor bo'lganda shu inson uchun, chunki judayam hayotiy tajribaga ega inson edi bu odam, ustozimiz. Shu paralimpiya harakatini O'zbekistonda rivojlantirish, o'sha O'zbekistonda birinchi qadamlarini, poydevorini qo'ygan inson. Sardor aka, agar qayta hayot berilganda qaysi xatoni takrorlamagan bo'lardingiz? Endi bilamiz, hayot qayta berilmaydi, lekin bu agarda degan so'zimiz bor boshida. Shartmi shunga javob berish? Bera qoling. O'sha boya savolingizga o'xshaganda, ishdan charchab kelsam onam rahmatli, keyin ozgina gaplashib o'tiraylik derdilarda, man oyi charchab keldim-ku, dam olay, ertaga voqlik ketaman deb xonamga kirib ketib qolardim edi. Es esimda, yaqin yaqinlarda, mana hatto o'sha Riodagi paralimpiya o'yinlaridan ishtirok etayotganimda onam o'sha insult bo'lib bolnitsaga tushgan ekanlar. Kelgunimcha reanimatsiyada bo'lganlar, kelgan kuni o'tib qolgan edi. Biz samolyotdan tushdik, akam, uydagilarim chuti xomush g'alati bo'lib turishibdi. Keyin tinchlikmi nima desam, yo'q yo'q, davay bayramingni qilib, bizni chunki kutib olib taqdirlashga borishlari kerak edi. Kim bordik, hali ham g'alati edi ular. Kim bor, tinchlikmi desam, ana ruxsat ola olasanmi, ketishimiz kerak edi deyishdi. Keyin mayli, nima bo'lsam oyim reanimatsiyada dedi. Keyin darhol reanimatsiyaga ruxsat oldim, bordim, shuni bitta ko'rga oldim xolos. Shunday anaqa qildilar-da, ijonlari uzildi. Man kutarkanda uni masalan eshitsam hayron bo'lardim, endi o'xshatishyapti yoki yana ta'sirliroq chiqish uchun shunaqa joylardan qo'shib gapirishyapti deymiz. Yo'q, uni qattiq yaxshi ko'radilar-da. Endi biz qiyin sharoitda katta bo'lganmiz, adam rahmatli, biz chaqaloqligimiz olamdan o'tib ketganlar, hatto boshqa oilani qo'lida ham yashashimga to'g'ri kelganda mani kichkinaligimda. И shunda onam rahmatini ko'rganman, qanaqa qiynalib bizani katta qilganlarini. И yaxshi ko'rgan farzandlari bo'lganligi uchunmi, kichkina bo'lganligim uchun o'shanda jonlari uzilmay kutgandi, ichasmi. Keldim reanimatsiyaga, shunda kirdim. Shu insult odam og'zlarida narsalar, endi ko'rsangiz juda og'ir ahvoldadi. Ochdilar, do yuzini silagan kuch top anaqa qildilar-da. Shu bilan yarim soat o'tmadi, jonlari uzildi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, o'sha onamni o'sha key ozgina gaplashib o'tiraylik degan paytlarini men o'tkazib olmagan bo'lardim. Men charchasam ham, boshqa bo'lsam ham. Endi ikkinchisi bor, u endi u o'zimni o'zimga yarasha xulosalarim bor. U narsani boshqa takrorlamasam kerak, xudo xohlasa. Qattiq chalg'iyman takrorlamaslik uchun. O'shaning uchun bekorchidan xudo bezorni bekorga aytmaydida. Bekor bo'lib qo'ygan paytimiz bir xato ishlar bo'ldi. Sohaga nisbatan emas, xudoga shukr sohaga putur yetmadi, o'zimga nisbatan kerak emas paytda kerak emas ishlar bilan shug'ullanib qo'yildi. Siz bilan juda ham yaxshi suhbatimiz bo'ldi. So'nggi savolimiz va iltimosimiz, sizni hozir ko'rib kuzatib turgan yoshlarga imkoniyati bor, lekin mana aytganingizdek bekorchidan xudo bezor, vaqtini, kerakli, qimmatli vaqtini bekorga o'tkazayotganlarga nima deya olasiz? Bugun suhbatimiz davomida harakat qilindi-ku, mana siz ham baraka toping, tortib oldingizda hamma narsani. Hamma joyda ham ochilavermaydigan, nima deydi, gapirishga o'zim, hatto o'zingizga o'zingiz gapirib o'tirmaydigan narsalarni ham gapirishga majburladingiz deb so'rab chiqib ketdingiz. Ya'ni o'sha yerda gap aytib o'tdik. Harakatda barakat degan oddiy ota-onalarimiz yoshligimizdan beri o'rgatib kelgan narsa bor. Uni ma'nosini ko'pchilik tushunmaydi, oddiy so'z sifatida ishlatib qo'yadi, svyazka slov bo'lib. Lekin mana men o'zimdan kelib chiqib gapirgan degan bo'lsam, hech narsasi yo'q. Mana akam bir gubernator yoki bir deputat emas, otam bir hokim emas yoki ota-onamdan qolgan bir xazina yoki bir kelajak yo'q joyda просто nima deydi, o'zimni yurtimdagi, mamlakatimdagi sharoitlardan foydalana oldim xolos. Ya'ni ishonch berildi o'sha narsada. Ya'ni o'qidik, izlandik, turtildik, surtildik, qoqildik, to'g'ri ishingiz yurmagan kunlar bo'ldi. O'sha paytlarda просто sabr qilish kerak, ixlos qilish kerak, chunki ishonch mana shu prezidentimizning bir gaplari bo'ldi-da, Tokiodan qaytganimizda aytdilar u gapni.
mana shu davr qahramonlari qidirasizlar deb ayrim rahbarlarga ana qildilarda, mana bular haqida kinolar, ko'rsatuvlar, kitoblar yozinglar, davr qahramonlarini qidirasizlar, mana o'rnak bo'lib ko'rsating hozir yoshlarimizga. Ya'ni ular nima dedilar, hozir deyaptilar, yoshlarimiz biror sohani boshlamoqchi bo'lsa, biror ishga qo'l ursa, birinchi keladigan kichkina to'siq, hamma joyda ham bo'ladi, o'sha to'siqni yengib o'tish yodida tursin. O'sha to'siq paydo bo'lganida manga emas ekan bu sohada qo'l siltab buzilib yomon yo'llarga kirib ketyapti, o'rnak olsin bulardan, mana biz yaratib berayotgan sharoitlardan foydalansa nimalarga erishishi mumkinligini ko'rsatinglar, deb juda yaxshi gapni gapirdilarda. O'shani aytmoqchimanki, o'ziga ishonish kerak. Hech ham orqaga qarash, papitkalar borda, qayta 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 urinishlar, o'sha narsalarni to'xtatish kerak emas. Umumiy qilib bitta aytadigan bo'lsak, biz mana ko'p yurtlarda ko'ryapmiz, hurmatli yoshlar, umuman insonlar, xalqimiz ko'p yurtlarda bo'lamiz, bir yilda 2-3 marta, 4 martadan poyezdkalarda, Yevropa deymiz yoki Amerika deymiz, boshqa davlatlar deymiz, u yerda ham yashash oson emas hech qayerda. Agar sen o'tiraversang, olma pish og'zimga tushdi desa, u yerda ham xuddi shunaqa ochnahor yoki bo'lmasam nimadirga zorikkanda, o'sha yerda ham, u yerda ham harakat qilayotgan, o'sha o'zini mamlakati yetarli darajada, ma'lum bir darajada qilib berayotgan sharoitdan foydalanishga harakat qilayotgan, foydalanayotgan emas, foydalanish uchun ham oldin harakat qilish kerak, birinchi qadamni qo'yish kerak. Meni bitta shogirdim borda, Imran Saxatov degan, taniysiz, ko'zi ojizlar maktabida o'qiganda, o'sha maxsus maktabda, internatda ko'p 30 ta bola bo'lsa sinfda, 29-tasi nolirganda, unday bunday kelajagimiz bundoq bo'ladi yoki unday qilib bermayapti, bunday qilib bermayapti, keyin shartta turib o'rganyapsizda, bo'lmay qaralaring, mamlakat uchun sal bir narsa qilib qo'ylaring, keyin so'ragin, oldin nimadir qil, keyin so'ragin, qarang qanaqa bola inson. Shunaqa xuddi shuni singari, oldin biz nimadir qilishimiz kerak va shunga yarasha keyin talab qilsak, boshqa qilsak bo'ladi. Hozir odamlar o'rganib qoldida, ko'pchilik yoshlarimiz ayniqsa bir ishga qo'l urib ko'rmadi hali, o'zini sinab ko'rmadi i darhol talab qilishdi yoki bo'lmasam muhayyo qilib berishini, oldin sharoit qilib ber, keyin man, ну короче, mana shunaqa savol javoblar ko'p. Harakatdan to'xtamasliklarini iltimos qilardik. Mana biz tirik shu narsalarni o'zida his qilib boshidan o'tkazgan odamlar sizga gapirib beryapmiz. Rahmat Sardor aka. Sog' bo'ling. Suhbat bo'ldi.